Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve l'aqibatu lilmuttaqin. Assalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Başlangan birinci nesil bu ismi oldu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in ismi hakkı oldu. Ayşe anamız raziyallahu anh'ın alı geçirgeni de Ayşe anamızı başa alıyorkeni. Şimdi Ayşe anamız vah başım dedi. Ve yine de Peygamberimiz ey Ayşe dedi. Belki min vallahi vay başım dedi. Ya Resulullah biz sıkı kendi kızdan ağrımı sıkılasın mı dedi. Peygamberimiz ettiler. Biz enbiyalar cemaati sizlerden iki kişi betabba kendi betabbalarımız dedi. Yani peygamberler yetken alam ağrı, adli insanlar yetken ağrıktan iki beraber ağır bu yani. Sonra yine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ayollarını birma bir ziyaret çıkışlıydı bu haklardı. Peygamberimiz onlara salam vermesiydi, onların haklarına dua kılmasıydı, birma bir onlarını üyelerine kirip onlarına aylanıp çıktı. Birden ikinci yerlenirken Maymuna anamız raziyallahu anh'ın üyüge kirgenleri de yürüyüşe imkanı durmaya kaldı. Şimdi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ayollarını, koyarlarını ama hem ayollarını Maymuna anamızın üyüge kirişini geçer buyurdu. Ular Maymuna anamızın üyüge yığılıştı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ayolları yığılıp kirgenleri de onlardan Ayşe raziyallahu anh'ın üyüde davalanışlıkça ruhsat soradı. Ayollarında ortasında bir adalet kılışlıkça haris boyan zor Ayşe'nin üyüde davalanışlıkça ruhsat veresiler mi de soradı. Ular hammasi rozi bo'lishdi. Peygamberimiz ayollarının içinde Ayşe anamız raziyallahu anh'ın köprağı yaş görerdi. Görün, Peygamberimizin adaletini betap kişi, bemor kişi, xohlagan ishini qilishi mumkin. Lekin mana shu holatda ham siz bilan bizga ibrat bo'ladigan zot adolatni, ayollarning o'rtasidagi adolat mana shu o'rinda ham qilinishlik kerakligini siz bilan bizga ko'rsatib berdi. Endi Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni Maymuna onamizning uyidan Oysha onamizning uyiga ko'tarib olib chiqishdi. Fazl ibn Abbos va Ali ibn Abi Toliblar Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni yelkasidan ushlab ikkalasi ko'tarib olib chiqishdi. Fazl ibn Abbos aytadi, Rasulullohni ko'tarib olib chiqib ketarkanmiz, oyog'i yerni chizib ketardi. Ya'ni oyog'ini qimirlatishlikka endi holi yo'q, yerni payg'ambarimizning oyog'lari chizib ketdi. Rasululloh Oysha onamizning uyida bir necha kun davolandi, istima ko'tarildi. Mana shu hadisda rivoyat qilayotgan sahoba aytadi, Rasulullohning boshiga qo'lim tegib ketdi deydi. Ve ömrümde başka bir insanga bunchalik istima kirganini ko'rganmasman dedi. Qo'limni qo'yib shart totib oldim dedi. Qo'limni qoldirishga fursat bo'lmadi. Shunday bir og'ir edi istimasi. Ba'zida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam mana shu istimani ta'sirida hushidan ketib qolar edi. Hushiga kelganida aytdilarki, menga turli quduqlardan 7 idishda suv olib kelinglar dedi. Hikmatini bilmiyoruz. Lekin Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şimdi dediler, su alıp gelişti. Bunlar da üstünden kuyular dedi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir ilişki kızıştı. Üstünden bana şu alıp gelince yetide kuduğundan bölgen suunu kuyuştu. Peygamberimiz hasbukum. Yeterdi. Yeterdi dedi. Üstüne bırak kasaydı ve bana şu günlerde Peygamberimiz bir imkan tapıp Müslümanlarla namaz okuşurken mezcide çıkardı. Rabiul Avval ayının 9. günü, Cuma günüydü. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Cuma namazına çıktı, hem de Cuma hutbasını okudu. Bu sefer hutbanı Peygamberimiz oturup okudu, çünkü turistlikte imkaniyat yoktu. Bu hutba, hutbatul marazul mavt hutbası değildi. Allah ki hamd, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem özüge salavat etkeniden keyin, şundaydı. Amma ba'd, elbette min, özüden başka ilah bulmayan Allah'a hamd eytemem. Tahkik, sizlerin aralarınızdan benim keçişim yakınlaştı. Kimli urgan bulsam, bana küregim, urup kasasını alsın. Kimli sökken bulsam, bana menturuptan söküp kasasını alsın. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Rabbisinin huzuru gibi bir pakize halatla barışıydı, haklıydı. Yani hatta insanlardan hiç kendi bir harzı, muamelesi kalmaz. Kimning molini olgan bo'lsam, mana molim undan olsin. Men tomonimdan
biron bir g'azabdan, norozilikdan qo'rqmasin. Chunki kek saqlash mening xulqimdan emas. Men uchun sizlarning oralaringizda eng sevimliroqingiz agar menda haqqi bo'lsa, uni olganidir. Ya'ni kimlarda haqqilar bo'lsa, mendan shu narsani talab qilsalar, men uchun shu odam eng sevimli odam bo'ladi. Shunda sahobalardan biri turib aytdiki, "Yo Rasululloh, sizning menda 3 dirham qarzingiz bor." Keyinchalik bu sahobadan qanday qilib uyalmasdan 3 dirham deb so'radingiz. Uyalmadingizmi? Deyishganida u sahobiy aytdiki, "Axir eshitmadinglarmi? Haqqi bo'lsa talab qilganinglar men uchun eng sevimli odam" dedi. "Ana shu eng sevimli odam bo'lishini men xohladim" dedi. Payg'ambarimiz aytdilar, "Ey Qusum ibn Abbos, unga dirhamlarni bering." Payg'ambarimiz yana so'zini takrorladi. Kimni menda haqqi bo'lsa turib olsin, bir necha marta takrorladi. Hech kim turmagandan keyin agar talab qilishni xohlamasa, rozi bo'lib qo'ysin dedi. Dedi-da, "Tahqiq bu narsa ham meni behojat qilmaydi. Ya'ni sizlar mendan rozi bo'lib qo'ysalar ham, Parvardigorning huzurida men behojat bo'lmayman" dedi. Rasululloh kim urgan bo'lsam, qasosini olsin deganida Ukkoshatimni Muhsin al-Usbiy roziyallohu anhu xonadan turdi. Turib, "Yo Rasululloh, g'azovlarning birida siz meni tayoq bilan urgansiz. Qasos olaman" dedi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bemor bo'lishiga qaramasdan o'rnidan turdi. Ukkoshatimni Muhsin kim edi? Bu kishi janglarda ko'p qahramonliklar ko'rsatgan kibor sahobalardan biri. Bu kishi kim edi? Ukkoshatimni Muhsin roziyallohu anhu tiriligida jannati ekanligini eshitgan kishilardan edi. Bu kishi kim edi? 70 mingta hisob-kitobsiz jannatga kira olgan odamlarning bittasi edi. Bu kishi kim edi? Qiyomat kunida farishtalarning oldida hisobga to'xtamasdan shunday o'tib ketadigan kishi edi. Chunki Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilar, "Meni ummatimdan 70 mingta kishi jannatga hisob-kitobsiz kiradi" degan edi. Shunda mana shu Ukkosha roziyallohu anhu turib, "Yo Rasululloh, duo qiling, men ana shulardan bo'lay" degan edi. Payg'ambarimiz huzurlaridan istagan. Mana shu kishi turibdi endi. Payg'ambarimiz bemor bo'lishga qaramasdan o'rnidan turdi. Ukkosha roziyallohu anhuga keling, qasosingiz oling dedi. Ukkosha roziyallohu anhu kelib aytdiki, "Yo Rasululloh, meni badanim ochiq edi" dedi. "Siz meni urganingizda badanim ochiq edi" dedi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam badanlarini ochib berdi ko'kragida. Shunda Ukkosha keldi-da, tayoqni yerga tashlab turib, yuzlarini, ko'zlarini surtib, o'pib payg'ambarimizning jasadiga yuzlarini ishqab oldi. Va aytdi, "Yo Rasululloh, men faqatgina mana shu narsani xohlagan edim. Men roziman bu narsaga" dedi. Chunki Rasululloh bilan oxirgi marta ko'rishib turibdi. Bu safar kelib ketganidan keyin qaytib ko'rishmaydi Rasululloh bilan. Odamlar yig'lashdi. Ukkosha roziyallohu anhu ham yig'ladi. "Faqatgina men shu narsani xohlaganim, yo Rasululloh" dedi. Shu o'rinda yoki boshqa o'rinda deyiladi, Rasululloh shunday dedi. Albatta Alloh bir bandaga dunyo xazinalarini, unda abadiy qolishni, so'ngra jannatga kirishni yoki Robbisiga yo'liqish va jannatga kirishni tanlash ixtiyorini berdi. U banda Robbisiga yo'liqish va jannatni ixtiyor qildi. Rasulullohning bu so'zini faqatgina Abu Bakr tushungan edi. Abu Bakr yig'lab turib, baland ovozi bilan, "Biz sizga, yo Rasululloh, otalarimizni, onalarimizni fido qilamiz" dedi. Bitta payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bu so'zini Abu Bakr tushungan edi. U ixtiyor berilgan kishi payg'ambarimiz edi. Payg'ambarimiz, "Ey Abu Bakr, sekinroq, sekinroq" dedi. So'ngra payg'ambarimiz, "Onalar eshilab yoqtashinglar" dedi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning masjidi bitganidan keyin juda ko'p musulmonlar uylarini masjidga yopishtirib qurishgan edi. Asosiy kirib chiqadigan eshigi boshqa tomonida bo'lar edi, lekin hammasi masjidga kirishlik uchun masjidga darcha ochib olishgan edi. Rasululloh aytayaptilarki, "Hamma eshiklarni yopib tashlanglar" dedi. Faqatgina Abu Bakrning eshigi qolsin dedi. Faqatgina Abu Bakrning eshigi qolsin. So'yratdilar, "Vallohi menga undan ko'ra yaxshiroq hamsuhbat bo'lgan boshqa kishini bilmayman" dedi. "Agar do'st tutmoqchi bo'lsam, o'zimga halil tutmoqchi bo'lsam, Abu Bakrni halil tutar edim. Lekin sohibingiz Halilur Rahman" dedi. Ya'ni Allohning do'stiman dedi. Al-Halil degani qalbini muhabbat bilan to'ldirgan kishi. So'ngra payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Usoma haqida gapirdi. Usoma roziyallohu anhuni yosh bo'lishiga qaramasdan amir qilib tayinlanganligini odamlardan ayrimlari gapirgan edi. Rasululloh aytdilar,
Usomaning amirligi haqida odamlar gapirgani menga yetib keldi. Albatta uning otasi amirlikka loyiq bo'lganidek, u ham amirlikka munosib. Ya'ni munosibki, amirlikka loyiq sifatlari bor kishini. Ansorlar haqida gapirdi. Ansorlarga yaxshilik qilinglar. Ayollarga yaxshilik qilinglar. Boshqa bir hadislarda payg'ambarimiz aytadi, ansorlar yelkasidagi, zimmasidagi ishni ado qilib bo'lishdi. Endi ularga yaxshilik qiladigan davr keldi deb payg'ambarimiz. Nabiy sollallohu alayhi vasallam uyga qaytar ekan, odamlarni Usoma bilan jangga borishlikka odamlarni rag'batlantirdi. Usoma roziyallohu anhu Madinaning tashqarisiga muaskar qurdi. U kishi bilan birga ketmoqchi bo'lganlar mana shu joyga kelishlar kerak edi. Odamlar Madina tashqarisida to'planishni boshladi. Usoma ibn Zayd roziyallohu anhu Balqoga ketishlik kerak edi. Payg'ambarimiz shunday deb buyurgan edi. Lekin Rasulullohning holidan xabardor bo'lishi uchun kechga shoshilmadi. Kutib turdi. Rasululloh mana shu xutbani o'qib bo'lib, juma kuni juma xutbasini o'qib bo'lib uyga qaytdi. Yana istima ko'tarilishni boshladi. Og'riq kuchaydi. Og'riqni qattiqligidan yana qushdan ketishni boshladi. Usomo roziyallohu anhu payg'ambarimizning oldiga kirishlikka ruxsat so'radi. Og'riqni qattiqligidan payg'ambarimiz gapira olmayotgan edi. Usomo kirganida payg'ambarimiz qo'li bilan Usomaga va osmonga, Usomaga va osmonga ishora qiladi. Ya'ni bu narsa bilan Usomaning haqiga Allohga duo qilayotganligini tushundi Usomo roziyallohu anhu. Usomaga ko'rsatardi, osmonga gapiramas edi payg'ambarimiz. Usomo roziyallohu anhu payg'ambarimiz unga duo qilayotganligini tushundi. Shunday holat 3 kun davom etdi. Juma kungi asrdan keyin Nabiy sallallohu alayhi vasallamning holat og'irligidan uydan chiqa olmadi. Shom vaqti keldi juma kuni. Nabiy sollallohu alayhi vasallam hushida, lekin namozga, imomlikka chiqqani quvvat yetmaydi. Shunda payg'ambarimiz aytdilar: "Muru Abu Bakrin falyusolli bin-nas." Buyuringlar, Abu Bakr odamlarga imomlik qilsin dedi. Rasululloh tirik turib, boshqa bir kishi Rasulullohning mehrobida namozga tushishligi kerak. Tabukdan qaytayotganida bir marta bo'lganida bunday ish Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni bomdod vaqtida topisha olmasdan Abdurrahman ibn Avfni imomga o'tkazishgan edi. Shunda Rasululloh ikkinchi rakatga kelib qo'shilgan edi. Bir marta bo'lganida Rasululloh turib boshqa odamni imomga o'tishligi. Endi payg'ambarimiz buyuryapti, Abu Bakrga buyuringlar imomlikka o'tsin dedi. Oysha roziyallohu anha otasini imomlikka o'tishligini xohlamadi. Chunki odamlar shunlanishini xohlamadi. Qanday qilib Rasululloh tirik turib, Rasulullohni minbarida imom bo'tadi, Rasulullohning o'rniga. Odamlar o'rganib qolgan minbarda Rasululloh turishiga. Lekin odamlar shunlanmasin deb otasini imomlikka o'tishligini xohlamadi. Lekin bunday demadi payg'ambarimizga. Buni o'rniga aytdiki, ya Rasululloh, albatta Abu Bakr qalbi yumshoq odam, ovozi ham zaif. Agar Qur'on o'qisa, ko'p yig'laydi. Odamlar eshitmay qoladi. Boshqasini buyuring imomlikka dedi. Shunda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Oysha roziyallohu anha so'zini eshitdi, parvo qilmadi. Abu Bakrga buyuringlar, odamlarga imomlik qilsin dedi. Shunda Oysha onamiz boyagi so'zini yana takrorladi. Payg'ambarimiz yana bir uchinchi marta Abu Bakrga buyuringlar, odamlarga imomlikka o'tsin dedi. Otasini yomon ko'rishini xohlamasdan odamlarni. Uchinchi marta ham Oysha onamiz boyagi so'zini qaytardi. Shunda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam achchig'i kelib aytdiki, g'azablanib, sizlar dedi, ayollar. Yusuf alayhisalom qissasidagi ayollarni o'zisizlar dedi. Ya'ni men bilib turibman bu makrligini. 4-chi marta aytdi, buyuringlar. Abu Bakr imomlik ko'rsin. Oysha onamiz tashqariga chiqdi-da Savdo binti Zum'a roziyallohu anha, bu ummatul mu'mininlardan, payg'ambarimizning ayollaridan. Savdo binti Zum'aning ukasi Abdulloh ibn Zum'ani topdi. Unga Oysha onamiz, "Ey Abdulloh, borib ayting, Abu Bakr odamlarga namozga o'tsin" dedi. Ya'ni shom namozga o'tsin dedi. Abdulloh ibn Zum'a chiqdi-da Abu Bakr roziyallohu anhu'ni topolmadi. Abu Bakr roziyallohu anhu'ni sunuqda ayoli bor edi. Asmo binti Umayr. Sunuq bu Madinaning chekaroqdagi bir joy edi. Shu kuni ayolini oldiga ketib Abu Bakr yo'q edi. Ibn Zum'a Abu Bakrni topolmadi-da, endi kimdir imomga o'tish kerak sahobalar. Eng afzal sahoba qaysi Abu Bakrdan keyin? Qarovdi, Umar ibn Xattob topdi. "Ey Umar" dedi, "Ibn Zum'a
borib odamlarga imomlikni o'tasiz ekan dedi. Umar ibn Xattob bu Rasulullohni buyurishi shakli deb o'yladi. Chunki Rasulullohning xonadonidan bo'lgan bir kishi chiqib aytgan edi. O'tdi-da Allohu akbar deb takbir aytdi. Umarning ovozi baland edi. Oysha onamizning hujrasi yaqin edi minbarga. Ovozni eshitdi-da Abu Bakr qayerda dedi. Abu Bakr qayerda dedi. Alloh uning rasuli va mu'minlar bu narsani xolamaydilar. Alloh uning rasuli va mu'minlar bu narsani xolamaydilar dedi. Ya'ni Rasulullohdan keyin imomlik faqat Abu Bakrning haqqi. Umar bo'lsa ham o'tmaydi. Lekin Umar ibn Xattob roziyallohu anhu namozni boshlab qo'yganligi uchun nihoyatiga yetkazdi. Abu Bakrga bu xabar yetganida tezlik bilan qaytib keldi. Juma kunining xufton namozidan boshlab musulmonlarga Abu Bakr imom bo'ldi. Shu 3 kun ichida juma, shanba, yakshanba. Mana shu 3 kun ichida payg'ambarimizning alami qattiq bo'ldi, og'rig'i vahiy to'xtagan edi. Rasululloh imomlikka chiqa olmayapti. Hijratning 11-chi yili, Robiul avval oyining 12-sida, dushanba kuni keldi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam vafot qilgan kun. Rasululloh Oysha onamizning uyida edi. Oysha onamizni hujrasi ham masjidga yopishtirib qo'yilgan. O'rtada parda bor. Musulmonlar bomdod namoziga saf tortib turar ekan, Abu Bakr imomlik bilan payg'ambarimiz pardani shunday ochdi. Hamda o'zi tarbiya qilgan, o'zi yaxshi ko'rgan ummatini ko'rib, ularni namozdagi saflarini, xushularini, Abu Bakrning tilovatiga quloq solayotganini ko'rib quvonib tabassum qildi. Chunki islom odamlarda qadr mustahkam joy olgan edi. Rasulullohning ishi nihoyasiga yetgan edi. Musulmonlar mana shunday holatini ko'rib payg'ambarimiz tabassum qildi. Ana shu joyga pardaga yaqin turgan sahobalar sabr qilmasdan parda tomonga qarashdi. Rasulullohni turganligini ko'rib xursand bo'lib ketdi. Hattoki ba'zilari bir fitnalanib payg'ambarimiz bilan ko'rishganini yuromasdi. Payg'ambarimiz namozlarda qolinglar, namozlarda ishora qildi. Chunki payg'ambarimiz 3 kundan beri chiqmayotgan edi. Qani bu sahobalar ko'rsa, bu Rasulullohni oxirgi ko'rishlari edi. Rasululloh ular bilan birga namoz o'qimoqchi bo'lib ichkariga yurdi. Sahobalar payg'ambarimizga yo'l berishdi. Avvalgi safdagilar orqadagi odamlarning harakat qilayotganligini bilib, ular ham qimirlashdi. Abu Bakr Siddiq birinchi safdagilarning harakatini sezdi-da, "Ha, bu Rasululloh uchun qilinadi bunday harakat" dedi-da, orqaga jilmoqchi bo'ldi. Mana Oysha onamizning hujrasi bilan mehrob orasi unaqa katta bo'lmagan yo'l. Payg'ambarimizning kelganligini ko'rdi-da, orqaga jilmoqchi bo'lganida payg'ambarimiz Abu Bakr orqa oldiga turtib, namozni oxirigacha yetkazdi. O'g'ri imomlik dedi. Shuning ikki xil rivoyat bor. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Abu Bakrning chap tomonida o'tirib, imom bo'lib namoz o'qidi. Abu Bakr tikka turdi, Rasulullohning takbirlarini aytib turdi. Ikkinchi rivoyatda Abu Bakrni o'ng tomoniga o'tirdi payg'ambarimiz, Abu Bakr imom bo'lib payg'ambarimiz iqtido qildi. Lekin birinchi rivoyat rojihroq. Rasululloh o'tirib, imomlik qildi, Abu Bakr tik turib odamlarga takbir aytdi. Ana shu kunning tongi subhi shunday o'qildi. Namoz o'qib bo'lindi. Rasululloh o'zida quvvatni his qildi, minbarga ko'tarildi. Ammo o'tirib xutba qildi. Bu Rasulullohning eng oxirgi qilgan xutbasi edi. Bundan keyin musulmonlar payg'ambarimizni ko'rishgani yo'q. Umridagi oxirgi xutbasiga ko'tarildi. Rasululloh xutba qilar ekan shunday dedi. Qorong'i tundek bo'lib fitnalar kelmoqda. Halim kishi bunda hayron bo'ladi. Bunda, ya'ni fitna kelgan paytda o'tirgan kishi turgan kishidan ko'ra yaxshiroq dedi. Rasululloh oxirgi minbarda minbarga chiqqanida aytgan gapini ko'ring. Fitnalar kelmoqda. Qorong'u tunda yer yuzini qoplaydi. Bunday fitnada halim kishi hayron bo'ladi. Bunday fitnada yurgan odamdan o'tirgan odam afzal deb payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam. So'ngra o'zining qabri masjid qilib olinishi mumkin emasligi haqida ogohlantirib, nasorolar Ibn Maryamni ulug'laganlaridek, Iso ibn Maryamni ulug'laganlaridek meni ulug'lamanglar. O'zlarining nabisini qabrini masjid qilib olganlarni Alloh la'natladi dedi. Ha, payg'ambarimiz eng afzal bashar. Inson bolasining sayyidi, lekin inson.
İsa'nı nasaralar ulgulagendik ulgulamayla mıydı? Hatta bazı bana hacge bölgende körüp konuladı. Peygamberimiz sözlerinin razı-i şeriflerden aldığı ütiyatı ben bazı adamlar kabriye karar dua kıyandığını görelim. Allah'tan soruladıken neyse, başka neseden sorulsa bu şirk olalım. Sonra Peygamberimiz ettiler. La yabqa fil cezireti dinen. Arap cezireti de iki de din kalmasın dedi. Arap cezireti de İslam'dan başka din kalmasın gerek. Cezirede başka dinler için ibadethanaları kuruştuk. Peygamberimiz bana şuurunda men kıldı. Lakin aynı devirde bu neseyi adamlar bir para vardı kalışken. Arabistan yarım aralı da İslam'dan başka din olmasını gerek. Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem'in hükümü bu. Sonra Peygamberimiz namazga vasiyet kıldı. Sizlerine namazga vasiyet kılamadı. En ahri kutbası da namazını Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem vasiyet kıldı. El-ahdu lezî beynene ve beynehum as-salâh femen emkeraha fekad kefara. Biz bilen ularının yani Müslüman bulma genlerinin aramızdaki fark namaz. Kim onu inkar etse tahkik o kafir oldu. Yani yalqali yüzesine okumayakkenler kafirmez. Ular fasık, itaatsız, günahkar benyelekin mu'murlar ular. İnkar eden adam kafir bulur. Ayollar gibi kol ostingizdagi bo'lgan kişilerde yaxshi muomala qilishinglarni vasiyat qilaman. Bu Peygamberimiz sallallohu alayhi vasallamning aytgan oxirgi xutbasi bo'ldi. Ve musulmonlarni Peygamberimizni oxirgi ko'rishi. So'ngra minbardan tushib uyga o'zi yurib kirib ketdi. Rasulullohning orqasidan Oysha onamizning hujrasiga kirishlikka Abu Bakr ruxsat so'radi. Ruxsat berildi, kirdi. Kirib, "Ya Rasululloh," dedi Abu Bakr. "Aroka bari yaxshi bo'lib qolsin," dedi. Payg'ambarimiz Allohga hamd aytdi. "Ya Rasululloh, sunufga borishimga ruxsat bering. 3 kundan beri osmonning oldiga borganim yo'q. Uni bir holidan xabar olib kerak," dedi. Payg'ambarimiz ruxsat berdi, Abu Bakr chiqib ketdi. U kishining ortidan Ali roziyallohu anhu kirishlikka ruxsat so'radi. Ruxsat berildi, kirdi. "Ya Rasululloh," dedi Ali, "yaxshi bo'lib qolsin," dedi. Alhamdulillah deb javob berdi payg'ambarimiz. Ali roziyallohu anhu payg'ambarimiz oldidan chiqqanida odamlar kelib Rasululloh haqida so'rashdi. Payg'ambarimiz yaxshi o'qib turib javob berdi. Abbos roziyallohu anhu Alining oldiga kelib, "Ey Ali," dedi. "Odamlarga payg'ambarimiz yaxshi bo'lib qopti, deyapsiz ekan," dedi. Ali roziyallohu anhu, "Ha, men ko'rgan asam aytayapman," dedi. Shunda aytdiki, "Ey Abul Hasan," dedi. "Rasulullohni oldiga kirib, bizga bir yaxshilikni vasiyat qilishini so'rab chiqing," dedi. Ya'ni o'zidan keyin musulmonlarga kim boshliq bo'lishini, xalifani kim bo'lishini bilib chiqing," dedi. "Chunki men," dedi, "Bani Abdul Muttolib kishilarini, Bani Abdul Muttolib urug'idan bo'lgan kishilarni yuzida o'lim alomatini men bilaman," dedi. "Men Rasulullohning yuzida o'lim alomatlarini ko'rdim," dedi. Ya'ni vafot qiladigan bo'lsa, o'zidan keyin kim xalifa bo'lishini aytib ketsin," dedi. "Shuni bilib chiqing," dedi. Ali roziyallohu anhu hakim kishi edi. "Demakchi," dedi, "agar bu narsani men kirib talab qilsam, bu boshliqligini bizga, mana Abdul Muttolibga bermasa, bu bizdan man qilgani bo'ladi va hech qachon bizga boshliqlik, amirlik berilmaydi," dedi. Shundan keyin ham so'rar edi. Abbos aytdi, "Yo'q, siz hakimroq ekansiz," dedi. "Siz hakimroq ekansiz, mayli ish o'z holicha qolaversin," dedi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam vafot qilishlaridan bir kun oldin o'zining g'ulomlarini ozod qilib yubordi. Bisotlarida 6 yoki 7 dinor pullari bor edi, uni sadaqa qildi. Qurol aslahalarini musulmonlarga hadiya qildi. Hamda Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning sovutlari bir yahudiyni qo'lida 30 soga garovda qolib ketgan edi. Rasulullohdan nima qoldi? Din qoldi. Rasulullohdan nima qoldi? Qur'on qoldi, sunnat qoldi, dinga bo'lgan mehnat qoldi. Zuho vaqti keldi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam qizlari Fatima roziyallohu anhoni chaqirib, qizining quloqiga bir narsa deb shivirladi. Shunda Fatima onamiz yig'ladi. So'ngra payg'ambarimiz yana chaqirdi-da, yana bir marta shivirladi. Endi Fatima onamiz kuldi.
Ayşe onamız aytadılar, biz Fatime-i Zahra'dan keyin soradik. Nebi sallallam nima dedi sizga? Fatime onamız aytdılar, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şu kasalliklarida vafot etishlarini aytdılar. Çünkü yig'ladilar. Keyingisi de ahli oilalari ichidan birinchi bo'lib uzotning ortlaridan boradigan kishi men bo'lishini aytdılar dedi. Shunda kuldilar. Mendan keyin birinchi bo'lib oilamdan siz borasiz dedi. Hamda jannat ayollarining sayyidalardan ekanligini Fatima onamizga payg'ambarimiz mana shu joyda xabarni berdi. Fatima roziyallohu anha payg'ambarimizning oldiga kelib, otasini chekayotgan dardini ko'rib, voh otam tortgan dardlar dedi. Payg'ambarimiz aytdilar, bugundan keyin otangizga dard olam yetmaydi. Zuho vaqti. Hasan va Husayn roziyallohu anhu molarini chaqirib ularni o'tdi. Ularga yaxshilik qilishga vasiyat qildi. Ayollarini chaqirdi, ularga pand nasihat qildi. Zuho vaqtida payg'ambarimizning og'rig'i endi bu mana dushanba kuni zuho vaqtida og'riq yana qattiq boshlandi. Payg'ambarimiz Oyisha onamizning ko'kragiga suyanib o'tirgan edi. Shunda Oyishaning ukasi Abdurrahmon ibn Abu Bakr qo'lida misvaki bilan kirib qoldi. Rasululloh gapira olmayotgan edi. Misvaki qaraganligini ko'rib, Rasulullohning habibasi ya Rasululloh, misvakni xolisimi dedi. Payg'ambarimiz kallasi bilan ha deb ishora qildi. Misvakni oldi ukasidan orqa tomonini olib, tishlari bilan yumshatib payg'ambarimizga berdi. Oshonamiz aytadi, Nabiy sallallohu alayhi vasallam tishlarini tozaladi. Umrida hech qachon bunchalik qilmagani, ya'ni bunchalik berilib misvak qilmagani dedi. O'limi oldida ham payg'ambarimiz mana shu misvakka haris bo'ldi. Abdurrahmon ibn Abu Bakr ruxsat so'rab chiqib ketdi. Oldida faqatgina payg'ambarimiz oldida Oyisha onamiz qoldi. Og'riq yana ziyodalashib oldi. Payg'ambarimizdan ter oqishni boshladi. Oyisha onamiz aytadi, Oyisha onamiz avvallari hech qachon bunchalik ter oqmagan deydi. Suvni oqib turardim deydi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam qo'lini ana shu joyda turgan idishdagi suvga solib, yuzini surtib, "Ey Oyisha, albatta o'limning sakaroti masligi bor" dedi. Birodarlar, o'lim haq. O'limni sakaroti hech kimni shafqat qilmaydi. Agar kimidir shafqat qilganida Rasulullohni shafqat qilgan bo'lar edi. Akramul xoq bo'lishiga qaramasdan bu zot baribir o'lim masligini, o'lim alamini topdi. Oyisha onamiz aytadilar, misvak qilib bo'lganlaridan keyin Nabiy sallallohu alayhi vasallam xuddi yana bir marta vahiy kelganidek, yana bir marta ixtiyor qilayotganidek qo'llarini yoki barmoqlarini ko'tarib, ko'zlarini shishga qarab turib pichirayotganini deydi. Oxirgi payg'ambarimiz so'zlari. Oyisha onamiz engishib quloq soluvdi, Rasululloh shunday deyotgan edi. O'zing ularga inom qilgan payg'ambarlar, siddiqlar, shahidlar va solihlar bilan birga qilgaysan. Allohim, meni mag'firat qil va rahmatingga ol. Meni rafiqul a'loga yetkaz. Allohim, rafiqul a'loga. Dedi, qo'li tushdi. So'ngra Oyisha onamizning yelkasiga payg'ambarimizning boshi shunday tushib qoldi. Oyisha onamiz aytadi, u zotning muborak so'laklari yelkamga tegdi. So'nggi kalimasini payg'ambarimiz uch marta qaytardi. So'ngra qo'llari pastga tushdi. Alloh taoloning huzuriga, Rafiqul a'loga payg'ambarimiz rihlat qildi. Rasululloh vafot etdi. Rasulullohning ko'zi osmonga qarab qolgan edi. Bu hodisa Hijratning 11-chi yili, Rabiul avval oyining 12-chi kuni, dushanba kunida bo'ldi. Choshgoh vaqtida payg'ambarimiz dunyodan safar qildi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning yoshi 63 ga to'lib, 4 kun o'tgan edi. Oyisha onamiz aytadi, "Endi payg'ambarimiz vafot qilgan birinchi Oyisha onamiz bilan turibdi. Ahmoqligimdan deydi. Esimni pastligidan, yelkamdan payg'ambarimizning boshini yostiqqa qo'yib, yuzimga urib, dod solib yig'lay boshladim." Ya'ni bunday dod solib yig'lash, yuzini tilib, sochini tortishlik bu harom, lekin musibatni qattiqligidan Oyisha onamiz o'zini tuta olmadi. Dod solib yig'ladi. Oyisha onamizning ovoziga boshqa ayollar ham keldi-da, eshitib, ular ham yig'lashni boshlashdi. Ayollarning yig'i ovozi masjidga ham chiqdi. Shunday qilib payg'ambarimizning vafot qilganligini xabari musulmonlar orasida tarqaldi. Kimga bir musibat yetsa, molidami, jonidami, Rasulullohning vafotini eslasin. Payg'ambarimiz shunday deganlar. Kimga bir musibat yetsa, meni vafotimni eslasin. Chunki musulmon odamga
Agar u haqiqiy musulmon bo'ladigan bo'lsa, Rasulullohning vafotini oldida boshqa bir musibatlar, musibat to'plamasligi kerak. Ishongan va ishonmagan kishilar o'rtasida bu xabar tarqadi. Bu musibatdan xabar topib Abbos roziyallohu anhu odamlarga Rasulullohning vafot qilganligini xabar berdi. Odamlar bu xabarni eshitib yig'lashni boshladi. Kimisi o'zini qo'yarga joy topar ekan, kim qaytinisi o'tirib yig'lay ekan, kimisi boshi yo'rg'a ekan. Lekin mana shu xabar tarqadi. Shu vaqtda musibatdan xabar topib Umar ibn Xattob roziyallohu anhu keldi. Keldi-da Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni huzuriga kirishlikka ruxsat so'radi, kirdi. Rasulullohni o'rab qo'yilgan holatda ko'rib turib, aytdiki, Rasululloh shundan ketdi dedi. Xuddi Alloh taolo tog'ga nurini tushirganida, tog' kul bo'lganligini ko'rib, Musa shundan ketgandek, Rasululloh ham shundan ketdi dedi. Rasululloh albatta qaytib keladi dedi. Kim o'z otni o'ldi desa, bo'ynini tashi. Umar ibn Xattob masjidga chiqdi, minbarga ko'tarilib, odamlarga tahdid qilishni boshladi. Bu musibatmi? Rost ekanligiga ishonib xohlamayotgan kishilar Umar ibn Xattob atrofida jamlanishdi. Umar ibn Xattob gapirishni davom etardi. Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhuga xabar yetganida shoshib keldi-da, to'g'ri masjidga kirdi. Odamlarning holini ko'rdida hech kimga parvo qilmasdan to'g'ri Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hujrasiga kirdi. Kirdi, Rasulullohni o'rab qo'yilgan holda yotganligini ko'rdi. So'ngra Rasulullohni haqiqatan vafot qilganligini ko'rib turib, peshonasidan o'pib, "Yo Rasululloh" dedi. "Tirik holingizda ham, mayyit holingizda ham pokizasiz" dedi. "Alloh sizga yozgan o'limni topdingiz. Bundan keyin hech qachon o'lmaysiz" dedi. Yana bir marta o'pib Rasulullohning yuzini yopib qo'ydi. Chiqib minbarning oldiga keldi. Umar ibn Xattob esa bu paytda odamlarga Rasululloh o'lgani yo'q deb shu va'zni o'qiyotgan edi. "Ey Umar, o'tiring" dedi. Umar ibn Xattobdek tog' bo'lgan kishi mana shu musibatni ko'tara olmayotgan edi. Musibatning og'irligidan Umar ibn Xattob to'xtata olmayotgan edi. "Ey Umar, o'tiring" dedi. Umar ibn Xattob gapini to'xtatolmagandan keyin Abu Bakr ham minbarga ko'tarildi va Abu Bakr ham gapni boshladi. Abu Bakr ham xutbani boshladi. Endi Abu Bakr gapirayotganligini ko'rib Umar ibn Xattob o'tirdi. Shunda Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu Allohga ham payg'ambarimizga salovat aytganidan keyin shunday dedi. "Ammo ba'd. Sizlardan qay bir kishi Muhammadga ibodat qilgan bo'lsa, bilsinki Muhammad alayhisalom vafot qildi. Sizlardan qay bir kishi Allohga ibodat qilib kelgan bo'lsa, Alloh o'lmaydigan bar hayot zotdir." Alloh Qur'onda aytadi: "Va ma Muhammadun illa rasul qad xalat min qablihi rusul afa immata aw qutilan qalabtum ala aqabikum va man yanqalib ala aqibayhi falan yadurrallohu shay'a va sayazillahu shakirin." Muhammad faqat bir payg'ambar xolos. Undan ilgari ham payg'ambarlar o'tgandir. Bas agar u vafot qilsa yoki o'ldirilsa, ketingizga, kufrga qaytib ketasizmi? Kimma-kim ketiga qaytib ketsa, Allohga biron ziyon yetkaza olmas. Alloh esa yo'llaridan qaytmay shukr qiluvchi bandalarini munosib mukofotlaydi. Umar ibn Xattob Qur'onni yodlagan kishi edi. Abu Bakrdan bu oyatni eshitganda umrida birinchi marta eshitgan odamda qay bu oyatlar ham Qur'onda bormidi deb xuddi birinchi marta eshitganda qa bo'ldi. Musibatda qattiqligidan unutib qo'yganini bilgan narsasini. Abu Bakrning mana shu xutbasidan keyin odamlar Rasulullohga vafot qilganligiga hammalari ishondi. Bu musibatli xabar rost ekanligi isbotlandi. Umar ibn Xattob tik turgan edi. Bu oyatlarni eshitgandan keyin o'tirib qoldi yerga. Hamma yig'ladi. Musulmonlarga og'ir bo'ldi. Sahobalardan biri aytadi: "Hech kim ko'rmasligini xohlardim" deydi. "Hech kim ko'rmasinda bir hech kim yo'q joyi bor, rosa bir dotda yig'lagimcha joy istadim, topolmadim" deydi. Ali, Zubayr va Talha roziyallohu anhumlar Fatima onamizning uyida yig'ilishdi. Ular Rasulullohning vafotiga qizlariga ta'ziya bildirgan ekanlar. Peshin vaqti bo'ldi. Payg'ambarimiz Zuhoda vafot etdi. Peshin bo'lganida Bilal azon aytmoqchi bo'ldi.
Ozon okeni çıktı, lekin yığını kattırlığından ozon aytolmadı. Vallahi dedi, Rasulullah'tan kim ozon etmeyim ben dedi. Bilal raziyallahu şu gün ozon etmedi. Akulu kavli hâle ve astagfirullahi ve lekum subhane rabbiki rabbil izzeti emma yasifun ve selamun ala al-mursalin elhamdülillahi rabbil alemin. Selamun aleyküm ve rahmetullahi.